Warner Brothers namoyish etadi. Barefoot Films mahsuloti. Germaniya film mahsuloti hamda Warner Brothers bilan hamkorlikda suratga olingan. Qo'riqchi farishta. Hay, qo'lingni tort. Bu prezident xonasiga. Bir kechaga 12 ming yevro. Balki ko'rsatasiz? Mayli. Yura qol. Yok yok, gerek emas. Baba? Oy. MacBook Pro. Mayli, keyroq buzib kiraman. Yo'q. Yo'q. Meni ishdan haydashadi-ku. Mazah qilyapsizlarmi? Buni kim tayyorladi? Buni sen tayyorladingmi? Men yengil qovurilgan steak buyurtirgandim. Chala qovurilgan qonli go'sht emas. Senga tushunarli bo'ldimi? Yana bir marta shunday qilsang, bu yerdan uchib ketasan. Men senga va'da beraman. Ishdaman. Notebook qani? Stolda turibdi. U bu yerda yo'q. U uzun bir stol ustida turibdi. U yerga o'zim qo'ygan edim. Senga aytdim-ku, u bu yerda yo'q. Haligi viski turgan joy bor-ku, 100% o'sha yerda. U ochiq edi. Bunga aminman. Bu yoqqa chiq. Xo'p. Hozir. Sal qolsa sizni otib qo'yardim. O'libdimi? La'nat. U hali go'dak-ku. Jinursin. Bu dahshat-ku. Ahmoq.
Lanata! Lanata! Bizga paket kerak. Poyavzalini va kiyimini yeching. Buni o'zim hal qilaman. Ichki kiyimini ham. Ichki kiyimi kerak emas. Til Schweiger, Luna Schweiger, Moritz Bleitroy, Karolina Shuf. Biz jonli efirni to'g'ri voqea joydan olib boryapmiz. Bir necha soat oldin taniqli tadbirkor Thomas Baker oshxona ishchisi Toni Santerni o'zini himoya qilish maqsadida o'ldirib qo'ydi. Qo'lga olish chog'ida buni Bakerni o'zi ma'lum qildi. Bakerning xavfsizlik xizmati boshlig'i sobiq chet el mintaqa legioni mayori Niklas Wolf ham politsiya tomonidan qo'lga olindi. Mana 5 yildirki u 57 kishidan iborat bo'lgan qo'riqchilar guruhiga rahbarlik qiladi. Thomas Baker qurol olib yurish huquqiga ega. U nafaqat qurol olib yurishga, balki hatto jamoat joylarida ham o'qlangan qurol olib yurishga haqlidir. Ushbu mamlakat uchun bu juda g'ayritabiiy. Bu axborot ommani lol qoldirdi. Thomas Baker qurol sotish orqali davlatga ega bo'lgan. Butun dunyo bo'ylab ko'plab milliardlik shartnomalar tuzgan. Omadli biznesiga qaramay, balki shuning uchun hamdir, Bakerni atrofida doimo ko'p mishmishlar bo'lgan. Gap noqonuniy kelishuvlar va ko'plab millionlik poralar haqida. Yaqinda matbuot xabarlarining bosh sahifasida Bakerning qurol savdosi bo'yicha shubhali kelishuvlarini ommaga havola etishdi. Aytib o'tilganidan tashqari, uning razvedka xizmati bilan aloqasi borligi haqida ham mishmishlar yuribdi. Aytishlaricha, har yili u barcha xayriya jamg'armalariga millionlab pullar o'tkazadi. Thomas Baker doimo xalqiga va Rossiya hukumatiga nisbatan saxiy bo'lgan. Thomas Baker juda yirik biznesmenlardan. Shuningdek, Germaniyadagi eng obro' e'tiborli inson. Prodyuserlar: Til Schweiger, Paul Morris va Tom Ziegler. Rejissyor: Til Schweiger. Meni bolalar uyiga qaytarishadimi? Nina, men qo'rqamanki, bundan qochib qutulib bo'lmaydi. Seni boquvching yo'q. Lekin o'ylashimcha, biz seni hozircha boshqa yerga jo'natamiz. Kelishdikmi? Bilmadim. Qaytishni istamayman. Barakella, sen politsiyaga ko'rsatma berib yaxshi ish. Meni himoya qiladigan yagona odam bu Toni edi. Lekin endi u yo'q. O'zingni qo'lga ol, Nina. Senga qanchalik og'irligini tasavvur qila olaman. Balki ovqatlanib olishni istarsan. Mayli, unda kechroq ko'rishamiz, xo'pmi? Kechikdimmi? Yo'q, biz endi boshladik. Demak, siz yuvinish xonasiga kelgansiz. Meni mijozim javob bermasa ham bo'ladi. U bo'lgan hodisa haqida o'z fikrini ham ta'riflab bermaydimi? Xuddi shunday. Demak, hodisa joyida olib borilgan so'roq paytida siz aytgandingizki, bu hech narsani anglatmaydi. Tabiiyki, sizga ma'lum bo'lsa kerak, politsiyachilar sizni xonangizda bo'lgan voqeani boshqacha ta'riflab bergan. Guvohni topishibdi. Uni aytishcha, Toni Zanterda qurol bo'lmagan. Uni siquvga olish kerak. Protokolni ko'rsating, men talab qilaman. Ungacha esa meni mijozim ko'rsatma bermaydi. Bu o'zini himoya qilishmi? Mijozim javob berishga majbur emas. Unda biror nima bor? Bizga Nina yordam beradi. U guvoh. Siz sudgacha bormoqchimisiz? Ha, bormoqchiman. Ishingizni ham saqlab qolmoqchimisiz? Albatta. Siz bu jarayonda yutqizasiz. Sizning guvohingiz bor yo'g'i ko'cha qizi. Nima uchun ko'cha qiziligini bilasizmi? U yetim. Biror oila yo'qki, uni asrab olishni istagan bo'lsa. Ikki boqib olgan oila undan voz kechgan. U nafaqat bir necha mashinalarni yashirgan, balki ularda sayram qilgan. U juda shafqatsiz. Mana, o'qituvchiga 2 marta hujum qilingan. Haqoratlar, naqd 3 kun bolalar uyda ko'rinmagan. Maktabda esa darslardan qochgan. Bu yerda tafsilotlar ko'p. Davom etaymi? Qonun bilan bo'lgan muammolar uning ko'rsatmalari haqiqat ekaniga istisno qila olmaydi. Bakerning guvohlari ham bor. Buning uchun haq oladiganmi?
Meni mijozim juda obro' e'tiborli odam. Sizni guvohingizga qaraganda. Shuning bilan u qotil. Bu hali isbot qilinmagan. Buni tergov hal qiladi. Bilasizmi? Siz bu ishni birinchi marta qilmayapsiz. Siz bu bilan mashhur bo'lmoqchisiz. Iltimos, o'z ishingizni bajaring va meni mijozimni qo'yib yuboring. Kafolat berishi mumkinki, u qochib ketmaydi. Meni ko'proq dalillarni yashirish ehtimoli xavotirga solyapti. Men o'zimni juda yaxshi bilaman. Kimdir meni aldashga urinmoqchi bo'lsa, buni ko'ra olaman. Buni qaraya. Siz bilan xuddi boshqa tilda gaplashayotgandekmiz. Ishoning, qiz rost gapirgan. Men u bilan naqd 3 soat gaplashdim. Uni ko'rsatmalari aniq va batafsil. Müller xonim. Xo'sh, qiz o'zini sudda qanday his qiladi? Bu bir bechora yetim uchun qiynoq bo'ladi-ku. Ayting-chi, unga achinmaysizmi? Biz uni bo'laklarga bo'lib tashlaymiz-ku. Men uni yana ham ishonchliroq emasligini tasavvur qilib ko'raman. Xuddi hozir bo'lganidek. Men buni uddalayman. Sizni ogohlantiraman. Men sizni mijozingizni qamoqqa olishlarini qat'iy talab qilaman. Garovga uni hech kim qo'yib yubormaydi. Nega men haligacha bu yerdaman? Sudya Zara Myullerga quloq soldi. Yana umi. Telefon. Falkner. Karl. Axir sudya meni garovga qo'yib yubormaydimi? Men qo'ng'iroqni kutyapman. Bu muammo emas. A что с этой стервой? Пока это её дело, Томас. Kimir hammasini hal qilaman. Sizchi, uni sotib olsa bo'ladimi? Bu ancha qiyin. Nima uchun? Guvohlarni himoya qilish dasturi bu. Nega men bu haqida bilmayman? Biror nima qil. Ilojim yo'q. Kun oxirida bu ish bilan politsiya shug'ullanadi. Hozirchi? Tomas. Meni bunday deb atashni bas qil. Demak... Men hech narsa qila olmayman. Ah, Karl. Meni mijozimni garovga qo'yib yuborishdi. Bu quvonchli xabar. Sudya yangi dalillar asosida qaror qabul qildi. Janob Baker menga xato aytmang, sirtlonlar. Men faqat bir narsani aytaman. Men hech ham aybdor emasman. Lekin faqat bu bema'ni yolg'on sudgacha yetib borsa, men sizni guvohingizni to'g'ri ko'ziga qarayman. Keyin hammasini o'zingiz ko'rasiz. Keyin u barcha ayblovlardan bosh tortadi. Janob Baker, siz qurol sotasizmi? Ha, hukumat buyurtmasi bilan. Siz Spencer haqida gapirib bera olasizmi? Aytingchi, o'zingizni qotildek his qilyapsizmi? Men hech qachon qotil bo'lmaganman. CNN International, nega qurol olib yurasiz? Meni bunga haqqim bor, ahmoq. To'xtang, savollarimizga javob bering. Bu meni mamlakatim, tentak. Janob Baker, boshqa hech qanday izoh berilmaydi. Javob bersangizchi? Savollarimizga javob bering. Ayting. Hoziroq eshikni yop. Nari turing. To'xta, yaxshi. Hammasi joyida. Barakalla. Sen esa jim bo'l. La'nati millatchi. Bu mamlakat nimaga aylanib qoldi? Kechirasiz, sizlarda laktozasiz sut bormi? Birinchi marta eshitishim. Bu shakarsiz sut degani. Mana bu yerda soyaligi, yog'sizlantirilgani bor ekan. Laktozasiz sut. Yo'q. Bu aniqmi? Kechirasiz, yo'q ekan. Ha. Och. Negadir vaqtli qayting? Shunchaki sog'indim. Parol. Hoziroq eshikni och.
sut qani? Eshikni och. Sen sut olib keldingmi? Juda yaxshi. Salom. Bu yog'sizlantirilgan sut-ku? Boshqasi yo'q ekan. Yo shunaqasi yoki pishloq. Lekin bunda laktoza bor ekan. Meni laktozaga toqatim yo'q. Qorindan bo'ladi. Men tuni bilan qiynalib chiqaman. Unda ichma. Ha, albatta. Men latte macchiato'ni yaxshi ko'raman. Men ham. Leo, kurtkani to'g'rilab ol. Qiz to'ponchani ko'rishi kerak emas. Ha, to'g'ri. Bo'la qol. Ko'ngling to'ldimi? Helena qani? Yuvinish xonasida. Buni qaraki, u faqat sen uchun boshini yuvyapti. U sevib qolgan. Leo. Bu rost. Biror kor hol bo'ldimi? Kichkina janjal. Keyin yuvinish xonasiga qamalib oldi, keyin o'sha yerda o'tirishini aytdi. Qulfni buzishimga to'g'ri keldi. Shunday ekan, borib ko'ngil xushlik qilishing mumkin. Leo. Voy, jinursin. Darrov boshlanyapti. Voy, erta kelibsanmi? Uyda zerikdim. С днем рождения. Спасибо. Ой. Я же говорил. Ты свинья. Большое спасибо. Шинахама. Чунарли. Айтинче, нема дейоткен ингизді оз ингиз біләсізма? Еш нәрсеге чүшінбейапман. Сіз менге оша адам білен дост болшымна айтияпсіз. Lekin uni qanaqaligini hamma yaxshi biladi. To'g'rimi? Nima ko'ryapsan? Televizor. Qara, ya tushunmabman. Sen bilan ko'rsam bo'ladimi? Xo'xshing. Mehmonxona ishchisini o'ldirilishida gumon qilingan shaxslar qo'lga olindi. Bu biznesmen Thomas Baker, shuningdek, uning qo'riqchilar bo'limi boshlig'i Nicholas Wolf. Lekin bugun tongda kutilmaganda ularni garov evaziga chiqarib yuborishdi. Ashyoviy dalillarini yetarli emasligini hisobga olib, prokuror ikkalasini ham hibsda olib turishga sabab topmadi. Karl, ularni qachon qo'yib yuborishdi? Nega men bilmayman? Ularda yangi guvoh paydo bo'libdi. Chaqiriq orqali keladigan qizlar. Faqat Baker ular haqida gapirishni istamaydi. Chaqiriq orqali keladigan qizlar? Ha. Yana biror savol bormi? Yo'q. Doma будет весело. Кстати, aytgandek, muzlatkichda sen uchun sovg'a bor. To'ponchani ber ket. Mana. Bu nima? Sen nima deb o'ylaysan? Leo sen uchun tayyorladi. Leo pishirishni biladimi? Nina yordam berdi. Men u bilan gaplashdim. Xo'sh, u nima dedi? U ko'proq Toni haqida gapirdi. U birinchi bor sevib qolganini aytdi. Aytishicha onasi unga ichishni tashlashga va'da bergan, lekin tashlamagan. Shuning uchun u yolg'iz ekan. U o'zini himoya qilganda direktor uni urgan, uni jazolashgan. Bechora qizga osonmas.
Salom azizam. Qayerdasan? Mashinaga ketyapman, tezda boraman. Yaxshi. Shifokorga bordingmi? Ha. Xo'sh, keyinchi. Hammasi joyidami? Kelganingda aytaman. Yo'q, hozir ayt. Men seni sevaman. Men ham seni. Ayta qol endi, bizni farzandimiz bo'ladimi? Xami yo'qmi? Xami yo'qmi? Ha? Ha? Qizmi, o'g'il bolami? Hali ko'rinmaydi. Bilasan, meni deyarli ishonchim komil. Bu o'g'il bo'ladi. Leo, hammasi joyidami? Leo! Leo! Alo, men telefonda erim bilan gaplashayotgandim. Va... Rahmat. Nima uchun? Seni to'rting uchun. Bu Leon g'oyasi edi. Nina, muolaja qilish vaqti bo'ldi. Keyinroq olaman. Yo'q, hozir olib keyin uxlaymiz, xo'pmi? Nina, keyin. Nina, sen hozir dam olishga kirmasang, men ham dam ololmayman. Men uyqum kelmayapti. Baribir uxla olmayman. Thank you.
Yok, karama Nina. Tez kere kara. Biz bu yerden ketemiz. Sen men bilan borasan. Bel bog'imdan ushlab olasan. Biz birga ketamiz. Baravariga. Chapga, o'ngga. Chapga, o'ngga. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Tushunarli. Endi esa o'ng tarafdan bor. Meni va binoni orasidan, tushunarlimi? İşteman. Genri, bu Max. Bizga hujum qilishdi. Bizni manzilni kimdir sotgan? Helena o'ldi. Yo'q. Qizcha. U men bilan ikkinchi obyektga bor. O'sha yerda uchrashamiz. Genri, meni eshityapsanmi? Bizda kalamush paydo bo'libdi. Uyga hujum qilishdi. Ikkinchi obyektga olib bor. Hammasi joyida bo'ladi. Sen odamlaring o'sha obyekt haqida biladi. Bu xatarli. Deutsche Opera metro bekatiga kela olasanmi? Ha, bir soatdan keyin o'sha yerda bo'laman. Yaxshi. Yana bir narsa. İnsulin kerak. Nega uni qo'yib yuborishdi? U Tonini o'ldirgan-ku. Bu qanaqasi? Haftadan uni aloqalari borga o'xshaydi. Ketish kerak. Meni boshqa kuchim qolmadi. Ilojim yo'q. Sen juda kuchlisan. Buni uddalaysan. Ustimdan kulishni keragi yo'q. Men bunday qilmoqchi emasman. Men nima ham qila olardim? Bel bog'ingdan ushlab qo'rquvdan qaldiraymanmi? Bu shunchalik dahshatki. Yoningda odam o'layotganini ko'rish. O'sha uy haqida hech kim bilmasligi kerak edi, to'g'rimi? Faqat o'zimiznikilar. Meni o'sha yerda topishgan bo'lsa, demak, hamma yerdan topishadi. Topishmaydi. Agar ortimdan borsang. U odamlar meni o'ldirishadi.
Seni hiç kim öldürmeydi. Urunuş bulduk. Ular bunu eple alışmadı ki. İkilerini öldürüştü. Sen hammasını taşlap getirmeysen. İşini ahırge yetkazış gerek. Men ise yanında bulamam. Seni hem öldürüştü ki. Men öldürüşmeydi. Oktan korkmaysan mı? Korkamam. Lekin men boy scout bulgenmem ki. Cüde külgülü. Nina, vade beraman. Men senge gamxorlik qilaman. Sen men bilan xatardan xoli bo'lasan. Agar birov yoningga kelsa, men uni o'ldiraman. Kechirasan. Yana bir marta. Endi bizga mashina kerak. Buni ko'rdingmi? Men hatto kufsub ham demadim. Menga mashina kerak. Och, ogohlantirib qo'ya, meni qora bel bog'im. Telefon. Meni oilam bor. Menga mashina kerak xolos. Tush. Tezroq. Max, necha yoshdasan? O'zing nima deb o'ylaysan? 50. 50? Ko'rinishim shunaqami? Ha. Balki 46 dir. Sen bilan uchrashmagunimcha menga 26 yosh berishardi. Orzuga ayb yo'q. Max, men uzr so'rashim kerak. Insulin qani? Bittami? Boshqa yo'q ekan. Keyin gaplashamiz. Avval ukol. O'zim qilaman. Aniqmi? Ha. Uy haqida kim bilgandi? Necha kishi? Meni barcha jamoam va prokuratura. Yana prokuratura ham bormi? U guvohku, ular bilishlari kerak. Senga va'da beraman, sotqinni topaman. Bundan hech narsa chiqmaydi. Sen Baker kimlarni sotib olganini bilmaysan. Himoya haqida unut. Yo'q. Men jamoa to'playman va uni yashiraman. Biz unda ishlamaymiz. Henry, oramizda kalamush bor. Aynan bizning tizimda buzilish bor. Sen ularni bo'lagisan. Ikki kishi o'ldi, sen esa tiriksan. Buni aniqlashimiz kerak. Nima uchun ikki kishi? Helena va Leo. Leo? Ha, Max. U yaqinda ota bo'lishini bilganmading? Uyga borib damingni ol. Ertaga sen uchun og'ir kun bo'ladi. Sen qoidalarni bilasan. Men seni ishdan chetlatishim kerak. Sen qiz uchun boshqa javob bermaysan. Biz hammasini boshidan boshlaymiz, lekin yangi jamoa bilan. Henry, nima deyotganingni o'ylab ko'r. Menga ishon. Men hozir hech nimaga ishonmayman. Faqat o'zimga. Nima haqida gapiryapsan? Men uni oxirgacha himoya qilaman. Endi bu meni vazifam. Men uni olib ketaman. Olib ketmaysan. Tushunmadim. Men uni tashlab qo'ymayman. Biz bilan yura qol, lekin keyin biz xayrlashamiz. Ertadan boshlab bo'shsan. Biz ketishimiz kerak. Nina, bu yoqqa kel. Ortimga tur. Men seni himoya qilaman. Insulin uchun rahmat. Biz ketishimiz kerak. Max, sen hech qayerga bormaysan. Sen to'xtatib ko'r. Max, sen katta xato qilyapsan. Buning uchun seni qamashadi. Kishanlar. Henry, ish vaqtida ichib bo'lmaydi.
Toxta Max, bu shunchaki ahmoqlik. Max, ustingdan guvohni o'g'irlashda ayblab yozaman. Axboroting uchun men politsiya boshlig'iman. Demek. Xo'jayin, biz mashinani topdik. O'ylashimcha u Deutsche Opera'nın oldida turibdi. Ha, doğru. Menga yigitlarni jo'nat, o'zlari bilan qisqichni olib olasan. Qo'y, quloq sol. Qisqichni olib kel. Buncha millaysan? Nima, mas bo'lganmisan? Tezroq iloji bormi? Bo'la qol, qimirla. Nega tikilib qolding? Landa var. Bugun Berlindagi qonli urushda 7 kishi o'ldirilgan. Ular ichida politsiya xodimlari ham bor. Bizga ma'lumot berishlaricha, aholi binoda dahshatli otishuv hamda qo'rqinchli portlash ovozlarini eshitishgan. Kanalimiz muxbirlari katta vayronagarchilik haqida xabar berishmoqda. Bizni kuzatishda davom eting. Qani u? Bilmayman. Nima? Men uni qayerdaligini bilmayman, lekin tirikligini bilaman. Men kim bilan ekanini ham bilaman. Lekin ayni damda qayerdaligini bilmayman. Men ular bilan uchrashgansan deb o'ylagandim. U qizni olib ketdi. Bunga qanday yo'l qo'yding? Men bir o'zim edim. Uni to'xtatishga urindim, lekin u meni to'pponchamni tortib oldi. Axir kunfuni bilmayman. U kim bilan? Maxsus guruhdan. O'tmishdagi. O'zini Rembo deb his qilib yuribdi. Qanaqa Rembo? Rembo. Kinodagi qahramon. Nima, uni tanimaysanmi? Adrian! Uni ismi bormi? Ha. Max Fischer. Vaqtirma. Nimadir noto'g'rimi? Hammasi to'g'ri. Men Max haqida hammasini bilishim kerak. Hatto arzimagan narsaga jarima olgan bo'lsa ham men hammasini bilishim kerak. Agar yo'l chetida eshakni urib ketgan bo'lsa ham men bilishim kerak. Qizning suratlari istisnosiz barcha hududlarda, barcha otellarda va barcha mehmonxonalarda bo'lishi kerak. Men xohlaymanki, har qaysi klinika, har qaysi shifokor, har qaysi dorixona, har qaysi kasalxona insulin zaxirasini nazorat qilsin. Agar men shahardan siz tekshirmagan birgina joyni topsam ham pushaymon qilasiz. Demak, eng avval uni uyini tintuv qiling. Chiroqni yoqma. O'ylaydigan kunim keldi. Umid qilamanki, senda hammasi yaxshi. Sen xavfsizlikdasan. Hamma ishlaring joyida. Baxtlidirsan. Hammadan mamnundirsan. Menda hammasi joyida. Ishim ko'p. Tug'ilgan kuning bilan. Bo'mbo'sh. Qanaqasiga? U yerda yashamas ekan. Unda qayerda yashar ekan? Xuddi o'sha binoda, faqat bitta qavat yuqorida.
hazırlash yapsanmı? Hocayın, bu sizge zararlı. Kel, bunu meni yaşım yetkeninde muhakeme kılamız. Albatta. Senge kim qo'ng'iroq qilgandi? Tanishim. Chinorli. Yoqtirgan qizingmi? Bu boshqa hayotimda bo'lgandi. Uni surati bormi? Yo'q, men uni o'zim bilan olib yurmayman. Nimaga? U endi seni yoqtirgan qizing emasmi? Yo'q. Sen xohlarmiding agar bunday bo'lmaydi. Lekin u qo'ng'iroq qildi. U qaytishni istayapti. Qizlar meni maftun qila olmaydi. Bu navbatdagi hazilmi? Omadsiz, ahmoqona hazil. Kokteylni ich. Yoqtirgan qizi yo'q-ku, lekin 50ga kirgan. Men 50 yoshda emasman. Lekin bu bo'ladi-ku. Oilang nima deydi? Meni oilam yo'q. Oilang ham yo'q. Qayerda oilang? Meni otam kichkinaligimda vafot etgan. Onam esa 18 yoshdaligimda dunyodan o'tgan. Men esa hatto otam kimligini bilmayman. Onam ichardi va giyohvand moddalar qabul qilardi. Meni ulardan tortib olishgan. Bir kuni menga qo'ng'iroq qilishdi va uni o'ldi deyishdi. Demak, biz sen bilan kechalardagi ikki yetim ekanmiz-da. Samolarga ishonasanmi? Qaysi ma'noda? Yuqoridan bizlarga kimdir qarab turganiga. Men u yerdan hech kim qarab turmaganini bilaman. Senchi? Kichkinaligimda onam hammaning o'z himoyachi farishtasi bo'ladi deb aytardi. Ishonasanmi? Balki sen meni qo'riqchi farishtamdirsan. Menga to'poncha ishlatishni o'rgatasanmi? Bu hazilmi? Yo'q. O'rgatasanmi? Yo'q. Men hojatxonaga. O'zim eplayman. Salom, nima istaysiz? Ikkita qahva. Marhamat.
Bizden kaçı? 16:40. Siz gene mi buldu? Kandaydır ahmak. Beni urdu. Tırnağı bilen. İyi akşılab yüzüm geçirdi. Onu polisiye maşinası gibi otkazı otkenimdi. Ataylak mı? Yok. O bar yokumaz dedi. Uf. Lanet kon tohtama yaptı. Başın gizini kotarıp burnun gizini basışın giz gerek. Bana bunday. 25. Rahmat. Rahmat. 25, 30, 40, 100. Kusu yapsız mı? Kana. Ha, bu kusu idi. Ha, cin olsun. Yok, burnun gizini basın. Bulması kon tohtamaydı. Ben hiç bulamam. Men ketishim kerak. Omad. Omad. Nina, nima qilyapsan? Hoy qiz, qoch. Nina, qoch. Qurolni tashla deyapman. Qoch. Yo'q, hoy qiz, qoch deyapman. Men otishni istamayman. Lekin otaman, kerak bo'lsa. Yo'q. Men sizga qurolingizni tashlashni buyurdim. Qurolni tashlang. Hoziroq. Hoy, qoch deyapman. Qoch. İltimos atma. Max, iltimos. Sizni hamkasbingiz yaralanmagan. U faqat behush. Qurolingizni yerga qo'ying va biz qiz bilan ketamiz. Yo'q, siz ketmaysiz. Uni aytganini qiling, iltimos. Bo'lmasa u sizni otib tashlaydi. Ketishimiz kerak. Sen ortimda tur. Max, otma, o'tinaman. Otma, Max. İltimos, Max. Max, qurolni tashla. Ketki ot, Nina. Yo'q. Otma, Max. İltimos. İltimos, aytganini qiling. U men bilan ishoning, u juda yaxshi. Yo'q.
Mashina buyurtirganmidingiz? Limuzinlar xizmatiga. Buyurtmangiz bajarildi. Men eng yaxshi modelni tanidim va sizga eng yaxshi joyni olib qo'ydim. Yuk xonada. Shampanye ostugadi. Siz shunday hazillashasizlarmi? Salom. Buni iloji yo'q, menda klaustrofobiya bor. Bo'la qolsang-chi. Hey, hammasi joydami? Yo'q. Biz birga nafas olamiz. Yengil tortganingda bir maromda nafas ol. Tinchlan. Hammasi yaxshi. Yaxshi narsalar haqida o'yla. Hammasi yaxshi. Jen ursin. Nima gap? Politsiya. Max, men to'xtayman. Hozir to'xtaymiz. Lekin biz kim yotamiz? Men hozir qo'limni seni og'zingga qo'yaman. Biz birga juda sekin nafas olamiz. Juda, juda sekin va chuqur. Men dengizga ketyapman, plyajga. Men bilan borasanmi? Men dengizda bo'lmaganman. Kecha bo'lmaganmisan? İsteysanmi, hammasi tugaganda u yerga boramiz. Politsiyachilarni ur. Salom. Men qoidani buzdimmi? Kamarni taqmabsiz. Ha, ya, albatta. Kamarim bugun uzilib ketgandi. Yana qat'iy chiziqni bosib o'tdingiz. Rostmi? Kechirasiz. Ko'rmay qolibman. Ko'zoyneksiz yomon ko'raman-da. Rostmi? Albatta, men ularsiz ko'rsich qondekman. Iltimos, guvohnomangizni ko'rsating. Shunday deyishingizni bilardim. Ishonmaysiz, guvohnomamda muddati o'tgan haftada tugagan, lekin mashinadan men yurib faqat sekin. Hujjatlar kerak. Marhamat. Tushing. Kechirasiz, men tusha olmayman. Hoziroq tushing. Tusha olmayman deyapman-ku. Men tushing dedim. Sekin. Men chimdan ham tusholmayman, o'zingiz ko'ring. Kechirasiz, menga tashqaridan ko'rinmapti. Hech qisi yo'q, aybdor emassiz. Menda muammo bor. Meni juda ham hojatxonaga borgim kelyapti. Men o'rindig'imni unutman. Jamoat hojatxonasiga esa bora olmayman. Men faqat kirib o'tmoqchi edim u yerga. Ketavering, hammasi joyida. Katta rahmat. Ey! Yukxonani oching. Oy! Hammasi joyda. Ketaversin. U yopiq emas. Bo'lmasa yop. Rahmat. Sizga omad. Rahmat. Sizga ham. Ko'rishguncha. Uni oyog'i yo'q ekan. Oyog'i yo'q ekan. Ha! Hu!
Oksadı şekilli. Çit ne vlepались. Люблю это дерьмо. Люблю. Пронесло. У джинна мы? Брос. Kırıp joylaşa verin. Men maşinanı joylaştıraman. Janob Baker, siz anchadan beri qurol sotasizmi? Bunga javob bermayman. Har bir mamlakat himoyalanishga haqli. Har bir mamlakat bu huquqdan foydalanishi mumkin. Shuningdek, har bir mamlakat eng zamonaviy, eng ishonchli va eng avvalo samarali qurolga ega bo'lishni istaydi. Albattaki, uni moliyalashtirishda imkoni bo'lsa, bu ulkan talabni yuzaga keltiradi. Biz talabni qondiramiz, shuning bilan ishchi o'rinlar va xavfsizlik yaratamiz. Bu qurolni qanday ishlatishadi, sizga farqi yo'qmi? Qurol bu suv misoli. Bu zarurat. Men sizga savol berdim. Sizning qurollaringizni qanday ishlatishlarga befarqmisiz? Befarq emasman. Lekin men bu uchun javob bermayman. Agar siz bolg'a sotayotgan bo'lsangiz, u bilan odam o'ldirish mumkin. Agar mashina sotayotgan bo'lsangiz, unda bolani urib ketishingiz mumkin. Pechenyani yaxshi ko'rasanmi? Aftidan eng yaxshi pechenyaga o'xshaydi. Xo'sh, yeysanmi yo'qmi? Xohlamayman. Rudini qayerdan tanisan? Urushda birga xizmat qilganmiz. Qaysi urushda? Afg'onistonda. Seni zobit ekaningni bilmagan ekanman. Anchadan beri unda emas. Rudichi. Rudi ham. Bizni tomoshabinlarni qiziqtirgan yana bir savol bor. Umuman qanday qilib siz bu oqshom bu yerda bo'lishingiz mumkin? Nimaga sizni bunchalik tez qo'yib yuborishdi? Buni muhokama qilmaslikka kelishgandik axir. Nega endi? Men bermoqchi bo'lgan savolimni beraman. Javob berish bermaslik sizning ixtiyoringiz albatta. A'lo darajadagi kelishuv. Buni muhokama qilmaslikka kelishganmiz demoqchimisiz? Aynan shunday. Yolg'on gapiryapsiz. Yoki siz janob Baker? Bunchalik qolib ketganim uchun uzr. Kursiga chiqishga qiynaldim. Juda ham semirib ketganman shekilli. Pechenye yeyishni to'xtatib yugurish kerak. Yangi kursimi? Ha, yap yangi. Nima, yuzimda lab bo'yog' bor ekanmi? Rasvo ko'rinyaptimi? Ushlab ko'rishni istaysanmi? Ushlab ko'r, ular tishlamaydi. Oyog'ingni qanday yo'qotgansan? O'zing topchi. Urushdami? Din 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 din. Barakalla. Ha, kichkina ahmoqona mina deb. Shundoq qarshimda. Bum. O'shandan beri quloqimda shovqin bor. Bu asabimga tegadi. To'g'ri ijobiy tomonlari ham bor. Oyog'imda boshqa qadoq bo'lmaydi. Ha, ko'ngling ochildi. Barakalla, senga tabassum yarashar ekan. Max ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim. Qo'ysang-chi, qanday ko'rmaysan? Bunaqasini o'tkazib yuborish mumkin emas. Butun uy yorishib ketdi. Qara. Nima bu? Aravadagi nogiron nayzani uloqtirdi. A, buchi? Aravadagi nogiron to'pni uloqtiryapti. Buchi? To'siqli yugurish. Alo. Zara. Ha. Bu Genri. Kechir, lekin shunday qilish kerak. Tushunmadim. Uyingni tintuv qilishadi. Bu qanday safsa? Zara, shunday qilish kerak. Seningcha bu menmi? Axir bu tabiiy jarayon. Sen nomardsan, Genri. Afsusdaman. Afsusdamisan?
Seni ki geyen borşadı mı? Seni o yeni yaptın tokuluşadı mı? Okuyun. Hoy. Hoşingiz. Ho. Şoşmayın. Umuman olganda bu şahsi. Kim bol? Maxsus guruh. Jasorat uchun maxfiy xoch. AQSh prezidentiga tashakkur nomi. Xoin dushmanlar terrorchilarga qarshi kurashda jasorat va jangovarlik ruhi uchun George Bush tomonidan mukofotlandi. Qanday safsada? Bir savol. Ha, nega u guvohlarni himoya qilyapti? Men bilmayman. Sen bilmaysan? Xodimlarni saralash meni vazifamga kirmaydi. Bu politsiyaning ishi. Sen shuni eslab qolishing kerak. Hech qanday sud bo'lmasligi kerak, tushundingmi? Sen bu ishni imkon qadar tezroq yopishing kerak. Men o'zimda bor narsaga egalik qilish uchun jon kuydirib ishladim. Barchasini vayron qilishga yo'l qo'ymayman. Agar men cho'kadigan bo'lsam, sen ham birga cho'kasan. Faqatgina sen emas, senga qimmatli bo'lganlar ham cho'kadi. Bu qizni zudlik bilan olib tashlash kerak. Bu seni foydang uchun. Agar yashirin uyni topishsa, seni ham topishadi. Agar seni topishsa, unda meni ham topishadi. Tushundingmi? Biz faqat bir kechaga. Max, gap bunday emas. O'sha nusxa ozodlikda ekan, bu qiz xatarda bo'ladi. Faqat bir yo'li bor. Uni o'ldirish. Shunda muammo hal bo'ladi. Shuni yaxshilab o'qib ol. Nima bo'lganda ham, men sen bilan. Men tirik qolishga urinyapman. Men hammasini bajaraman. Biz doimo bir-birimizni himoya qilganmiz. Rudi. Ey do'stim, menga qara. Jinursin, bu hamma uchun kutilmagan samara bo'ladi. Nima? Men senga jiddiy aytayapman. Bilaman. Muammo ham shunda. Meni tomga olib chiq. Men u yerda yotaman. O'sha ablaqni kutib yotaman, tushundingmi? Uni o'zim tinchitib masalani hal qilaman. Ha? Men seni ko'tara olmayman. Sen juda semizsan. Semiz? Ha. Jinursin, men semizmanmi? Men juda yaxshi ko'rinishdaman, menga qarasang-chi. Faqat kiyimlarim osilib qolganda. Max. Uxlayapsanmi? Endi uxlamayapman. O'sha politsiyachilarni otib tashlagan bo'larmiding? Yo'q. Men ularni otmagan bo'lardim. Shunday bo'ladiki, o'zing istamagan ishni qilishingga to'g'ri keladi. Kech o'zing istamagan ishni qilganmisan? Ha. Birovni tasodifan o'ldirgan payting ham bo'lganmi? Begunohni o'ldirganmisan? Max. Bilmayman, balki. Bolalarni-chi? Max. Sen xato qilmaslikka harakat qilasan. Lekin urushda dahshatli holatlar bo'ladi. Yana juda tez. Shunday bo'ladiki, sen noto'g'ri qarorga kelasan. Seni hech yaralashganmi? Ha. Ko'pinchami? Ko'pincha. Qanchalik ko'pincha? Keyin bu haqida gaplashmaymiz. Bu og'riqlimi? Nima deb o'ylaysan? Aytchi, urushda bo'lish qanday bo'ladi? Meni uyqum kelyapti. Ayt, bo'lmasa men uxlamayman. Ayt. Right.
Birinchi urushda shunchalik qo'rqinchliki, sen o'quzishdan ham ko'ra ishtoningni qo'llab qo'yasan. Keyinchi. Keyin o'rganib qolasan. Lekin vaqt to'xtab qolgandek tuyuladi. Seni atrofingda bo'layotgan voqealarga ahamiyat bermaslikka o'rgatishadi. Sen shunchaki tirik qolishga harakat qilasan. Keyin esa o'ylay boshlaysan. Nima haqda? Sen uchun hayotingdagi eng qimmatli narsa haqida. O'zing yaxshi ko'rgan insonlar haqida. Qilib ulgurmagan ishlaring haqida. Keyin butun hayoting ko'z o'ngingdan o'tadi. Ana undan keyin u bilan vidolashasan. Lekin ichki ovozing hayqiradi. Yo'q. Sen hali tiriksan. Bugun emas. Bugun emas. O'ldirayotganingda nimani his qilasan? Nina, yetar. Iltimos, ayt. Dahshatni his qilaman. Keyin esa keyin o'rganib qolasan. Tunda esa dahshatli tushlar ko'rasan. Agar men o'lsam, agar meni o'ldirishsa, senga hech kim teginmaydi, Nina. Lekin ehtimol bor-ku. Hammanikidek dafn marosimi bo'ladimi? Nina. Umuman buning ahamiyati yo'q. Baribir hech kim meni deb aza tutmaydi. Gaplashgin kelsa-ki, yoqimli narsalar haqida gaplashaylik, maylimi? Aytchi, seni dafn marosimiga kim kelgan bo'lardi? Yoqimli gaplardan gapirish. Kim g'am chekkan bo'lardi? Rudim? Hech kim. Men uzoq yashayman. Unday bo'lmasa-chi? Quloq sol. Agar sen meni dafn marosimimda yig'lasang, men seni dafn etishganda yig'layman. Mashinada o'zimni yomon tutganim uchun kechir. Kechirim so'rama, senda yurak qilsam. Sen tunda men bilan qolasanmi? Men tuni bilan yoningda bo'laman. Lekin shuni ham inobatga ol, oyog'ingni meni burnim ostiga suqishingni istamasdim. To'qqizda, to'qqiz, Nina, seni iqtidoring bor ekan. O, mana shunaqa. Yana bir marta. Qurolni chiqarasan, keyin nishonga olasan. Ikki ko'zing ochiq, keyin esa. Ikki ko'zing ochiq, keyin. To'g'ri. Qani yana bir marta. Tayyormisan? Tayyorman. Hop. Yaxshi. Qani yana bir marta. Ana endi yaxshiroq. Gap yo'q. Nima qilyapsizlar? O'ynayapmiz. Strike ball. Ayt qayerga o'tay. Nima qilyapsan? U hali go'dak-ku. Og'ayni. Undan menga ochishni o'rgatishini so'radim. Senga hali ochishga vaqtli. Bu axir strike ball. Menga baribir. Bu axir o'yinchoq-ku. Qurol bilan o'ynashmaydi. Tinchlan, biz hech narsa qilmadik-ku. Shunchaki ozgina ko'ngil xushlik qildik. Aniq. Ko'zlar nishonga oldi. Max uyg'ondi. Endi o'yna bo'lmaydi. Max. Hoy. Quloq sol. Agar sabab bo'lganida men uzr so'ragan bo'lardim. Sen bekorga xavotirlanyapsan. Men uni qo'liga qurol olishini xohlamayman. Max, qo'rqishning asosiy qoidasi nima? Masofa,
obyekt bilan masofa. Nina obyekt. Sen esa asosiy qoidani buzding. Sen uni avaylayapsanmi? Bu mumkinmas. Meni to'g'ri tushun. Men hech qanday yomon narsani nazarda tutmadim. U yaxshi, lekin sen uni otasi emassan-ku. Nina, yonimga kel. Qo'zi qorinni yoqtirasanmi? Hech ham tatib ko'rmaganman, faqat pitsa ustidagisini. Xo'sh. Men nonushtagi mevali qorishma yeyman. Shakar bilan. Menda qorishma yo'q. Qo'zi qorin undan yaxshiroq. Bizda oqsil va mevalar bor. Ye. Men strikebol o'ynamoqchiman. Bizga mumkinmas. Buni u man etdimi? Ha. Sen doim unga quloq solasanmi? Deyarli har doim. Ko'pincha u haq. Bilasanmi? U meni hayotimdan saqlab qolgan. Garchi oyoqlarini yo'qotgan bo'lsam-da, lekin tirik qoldim. U o'z joyini tark etdi. Biz otishma ostida qolgandik. U meni olib chiqish uchun pistirmadan chiqdi. Naq lagergacha meni opishlab borgan. Ha, bu ishni qilgan. Qolganlar esa bajarishlari kerak bo'lganini bajarishgan. Ular joylarini tark etishmadi. U taqib yurgan bog'ishni ko'rganmisan? Mana bunday. Sen ko'rgandirsan. Ha. Bu aka-ukalik rishtasi. Xos belgi. Men bittasini taqaman. U har kuni har xilini taqishi mumkin edi. U yaxshi yigit. Va chin do'st. Garchi u strikebolni shunchaki o'yin deb bilmasa ham. Mana. Ol. Buni senga sovg'a qilaman. Sen unga ko'z quloq bo'l. Iltimos. Yana mehribonroq bo'lishga harakat qil. Sen unga yoqasan. Nega bizga Max haqida gapirib bermading? Bu muhimmi? Uni sizlarda ishlashini bilmasdim. Biz uchrashib yurganimizda uzoq bo'lgan. Sen uni ishini ko'rib hammasini tushungansan. Ha, tushundim. Menga ishon, Genri, hayratda edim. Nima? Prokurorni sobiq yigiti guvoh bilan qochib ketdi. Chiroyli ko'rinmayapti bu. Bilaman. Falkner seni ishdan chetlashtiradi. U bilmasligi kerak. Qanaqasiga? Suratlarni yo'q qil, shunda hech kim bu haqda bilmaydi. Lekin nima uchun? Sen menga ishonasan. Men esa sendan iltimos qilaman. Bularni yo'q qil. Rahmat. Sen Lilini tanisanmi? Yaxshi taniyman. Va u ketib borgan qiz. Shundaymi? Ketib borganmi? Bo'ldimi? Yana juda aqlli. U universitetda huquqshunoslikda o'qigan. Asosiysi u quvnoq. Yana o'tkir zehnli. U juda ajoyib. Shunaqa. Oho. U uni sevarmidi? Judayam. Nega ular ajralishdi? U Maxni tashlab ketgan. Nima uchun? Men bilmayman. Uni ovozi chiroyli ekan. A popa u neyo? Popa u neyo просто супер. Пошляк ты.
Rudina dostu senmesen? Ha, olib keldingmi? Yo'q, bu qiyin. Nimagadir dori-darmonlarni umuman berishmayapti. Mayli, qancha? Gap pul emas. Axir Rudi meni do'stim-ku. Menda kalitlar yo'q. Ahvoling qalay? Unchalik emas. Insulin kerak. Omborga o'tishning iloji yo'q. Kechir. Rudi? Nima? Mashina kelyapti. Unga salomimni yetkazib qo'y. Chinusa. Ortimda yur. Mana bu panjarani olib yashirin. Tez, tezroq. Alo, ular shu yerda. Boryapman. O'zingni tut. Erlichman? Erlichman, biz politsiyadamiz. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Bizga eshikni oching. Guvohnomangizni ko'rsating. Bu bank kartasimi? Hazilkash. Bu yer sovuq ekan. Biz sizni do'stingizni qidiryapmiz. Max Fisher. Max Fisher, Max Fisher. Ha, Maxma. Afsusdaman, lekin uni bir oydan beri ko'rganim yo'q. Biz sizni uyingizni ko'rib chiqmoqchi edik. Bu uncha vaqtni olmaydi. Yaxshi, avval tintuvga ruxsatnomangizni ko'rmoqchi edim. Mayli. Ah! Yo'q. Chinursin. Namuncha qo'pol bo'lmasangiz. Hey! Mayli, kiringlar, aziz mehmonlar. Bilaman, ular shu yerda. To'g'ri aytdimmi? Men hech narsani tushunmayapman. Janob Fisher, chiqing. Bo'lmasa men bu bechorani otib tashlayman. Mayli, xohlaganingizni qiling. Faqat to'pponchangizni yuzimdan olishingizni so'rayman. Nima xatarlimanmi? Bolalar, qo'yinglar, to'xtang. Hammasini oyog'ini osmondan qilmang. Farrosh bugun hammasini yig'ishtirgandi. Ularni to'xtasangizchi. Bu yerda aylanavermang. Bu meni asabimga tegyapti. Kelishdikmi? Mayli. Yaxshi. Yurgichlaringni qanday yo'qotgansan? Qopda yugurganman. Kulgili. Kulgilimi? Ha. Hoy, menga qiziq. Tugatganingizdan so'ng tozalab berasizmi? Chunki agar tozalab bermasangiz, ustingizdan politsiyaga shikoyat qilishimga to'g'ri keladi. Lekin menga juda ham yoqib qolganingiz uchun bunday qilishni istamasdim. Nimaga tez yugurgansan? Bu yer minasidan. Omading chopmadi. Men ham shunday o'ylayman. Men raqs o'qituvchisi bo'lishim mumkin edi. Quvnoq yigit ekansan. Ha. Jiddiy aytyapsizmi? Jiddiy. Hamdov yuraksan. Zo'r. Juda yaxshi. Balki biz til topishib ketarmiz. Nima deb o'ylaysan? Kim biladi?
Hay cin ursun. Siz o'z uyingizda ham shunday qilasizmi? Sekinroq, uchinnilar. Men uyimda hech kimni yashirmayapman. Ayniqsa yotoqdagida. Ahmoq. Ikkita likopcha. Nima? Yolg'iz yashaydi-yu, lekin u yerda ikkita likopcha bor. Rudi. Nima Rudi? Ikkita likopcha. Men sizga borin aytdim. Yigitlaringizni oling-da, uyimdan keting. Bo'lmasa, bu o'rindiqdan turib yaxshilab ketingizga tepaman. İsmi? Nina. Şarifi? Fisher. Siz onun atası mısınız? Ha.
Qachon tug'ilgan? U 15 yoshda. 1-avgust. U 1-avgustda tug'ilgan. Tuzalib ketadi? Hozir uni holati bir maromida. Biz muolajani boshlaymiz. Boshqa hech narsa deya olmayman. Yaralanganmisiz? Yo'q. Tilingan. Sizdan qon oqyapti. Hammasi yaxshi. Shoshmang. Bunaqa kavshana versang yorilib ketasan. Men shahar kasalxonasining qabul bo'limidanman. Bizga reabilitiy koma holatidagi bir qiz keldi. O'zini otasi deb tanishtirayotgan erkakni qornini chap tarafida o'qdan yaralangan joy bor. U o'zini juda shubhali tutyapti. Tushunarli. Tinchlik saqlang va erkak bilan muloqotga kirishga harakat qiling. Naryat jo'natamiz. Yaxshi. Ular shahar kasalxonasida. Dalxor uker menga jangovar guruhni jo'nating. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Joyingizdan jilmang. Yotinglar. Xo'jayin. Yot. Yerga yot dedim. Yotlaring. Max. Max, to'xta. Hoy siz. Bu yerda nima qilyapsizlar? Ularni to'xtating. Bu yerda bemorlar bor. Va. Sirbet. Ey, yo'qol. Qisqich. Xo'jayin, men buni olib ketaman. Men hozir ichida haqiqiy tomosha bo'lgan shahar kasalxonasining oldida turibman. Noma'lum shaxslar kasalxonada otishma uyushtirishibdi. Kamida 7 kishi halok bo'lgan. Bir necha odamlarning ahvoli juda jiddiy holatda. O'nlab yaradorlar mavjud. Ko'plar sarosimaga tushgan. O'sha daqiqalarda nima bo'lganini so'z bilan ta'riflash qiyin. Bu faqat hayvoniylik. Bir narsani aniq aytishim mumkin. Men ortimda siz bu tinch vaqtlarda haqiqiy jang maydoniga aylangan binoni ko'rib turibsiz. Bu haqda sizlarga yana ma'lumot beraman. Toza sochiq yuvinish xonasida yotoq albatta to'shab qo'yilgan. Agar film ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda
Alohida to'lov. Film ko'rmaymiz. Yaxshi. Soatiga 40 yevro. Bir kechaga qancha? Butun kechagami? Men sizlarga 400 lik xona beraman. Film bepulmi? Вот. За мой счёт. Biz dadam bilan yo'l-yo'lakay kirdik. Yuklarimizni esa vokzalda qandaydir bir g'alamiz o'g'irlab ketdi. Shunday ekan menga xonani kalitini ber da xiralik qilishni bas qil. Esini yegan jin. Bu ishratxonami? Bu yerdan qidirishmaydi. Eshikni yo'q. Pardalarni ham yo'q. Почему ты ругаешься? Что там? Ничего страшного. Я тебе не верю. Все в порядке, только нужен пластырь. Ponchidan otishni o'rganishni juda ham istagandim. Yo'q. Agar birdan hushingni yo'qotsang-chi? Qo'rqma, unday bo'lmaydi. Organizm to'g'irlab oladi. Ishonchim komil. Sen kasalsan. Bu anchaga. Men axir ahmoq emasman-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kimgadir qo'ng'iroq qilish kerak. Masalan, Diliga. Buni amalga oshir. U qo'ng'iroq qildi-ku. Sen ham qo'ng'iroq qil. Yo'q. Agar sen o'lib qolsang, menga nima bo'ladi? Dafn marosimiga borasan. Kulgili emas. Zudlik bilan shifokor kerak. Yo'q. Senga hozir yordam kerak. Nina, bo'ldi. O'lishni istayapsanmi? Nina. Ko'rishguncha, Max. Nina. Bunday qilish mumkin emas. Men buni ko'tara olmayman. Sen ahvoling yomon. Og'ir yaralangansan. Sen hatto zo'rg'a yuryapsan. Sen meni himoya qila olmaysan. Nima taslim bo'lmoqchimisan? Shifokor topish kerak. Yana yaxshi politsiyachilarni ham. Maks, sen o'lib qolishing mumkin. Men seni dafn marosimiga borishni istamayman. Iltimos.
Sen ha men ko'rayotgan narsani ko'ryapsanmi? U 14 dan oshiq emas. Masliging mumkin. Faqat mashina hujjatlari va guvohnomani ko'rsat. Senga mashina boshqarishga juda erta emasmi? O'ylashimcha hujjatlaring ham yo'q. Otang yoki onang bilan gaplashishga to'g'ri keladi. O'zing tanla. Ulardan qaysi biri qattiqqo'lroq? O'sha bilan gaplashaman. Bilasanmi, seni yoshingda mashina boshqarish mumkin emas. Joyingizda turing. Otaman, joyingizda turing. Qo'lingdagi o'yinchoq to'pponcha, to'g'rimi? Mayli, mayli. Biz seni ota-onangni oldiga olib boramiz. Meni ota-onam yo'q, ahmoq. Qanday muomala qilyapsan? Qurolingni yerga qo'y. Quloq sol, men bunday qilmayman. Bo'la qol. Pau, uni aytganini qil. Quloq sol. Qurolingni ol, shunda senga hech kim tegmaydi. Paul, aralashma. Bu yerda men boshlayman. Qurolingni tashla. Shunda biz hammasini tinchlik bilan muhokama qilamiz. Jim bo'l. Men hazillashmayapman. Joyingda tur. Joyingda tur. Yaqinlashma. Paul, o'q uzishi mumkin. Yaqinlashma. Paul. Senga aytdim-ku. Qurolni yerga qo'y. Surib yubor. Kechir, lekin hamkasbing haqiqiy eshak ekan. Ha, bilaman. Quloq sol, sen jinnimisan, ha? Ey xudoyim, Nina, nega bu yerdasan? Yaqinlashmang. Maks qani? Liliya qani? Lili? Liliya qani? Uni chaqiring. Nina, axir bu menman. Maks meni shunday deb chaqirdi. Yolg'on gapiryapsiz. Yo'q, bu rost. Zara Lili Müller. Kir, senga pasportimni ko'rsataman. Maks qani? U mashinada. Maks. Maks, bu men Liliman. U seni topdi. Ha. U meni topdi. Ryukzakni ol. Faqatgina dush.
Tinchlan, Max. Men seni yolg'iz qoldirmayman. Sen xavotirlanma. Damol. Bo'ldi, mashina yo'q. U uxlamayaptimi? Hozirgina uyquga ketdi. Qattiq uyquga. Bu juda yaxshi. Buni senga Max sovg'a qildimi? Yo'q, Rudi. Rudi? Uni o'ldirishdi. Yo'q. Biz unikida yashiringandik. Lekin ular bizni topib olishdi. So'nggi bor men Rudini oyoqlarini yo'qotmasdan oldin ko'rgandim. Hammasini tashlashini istayotganini, joniga tekkanini aytgandi. Max esa Rudini jamoadan ketmaslikka ko'ndirdi. Hammasi sodir bo'lganida esa Rudi bir marta ham unga tana qilmadi. Biror marta shikoyat ham qilmadi. U faqat axiri tramvayda tekin yurishi mumkin ekan deb hazillashardi. Siz Max'ni sevganmisiz? Ha. Ha, men uni sevardim. Hatto juda qattiq sevardim. Lekin bilasanmi, u bilan doim qiyin bo'lgan. Max uzobit, jangchi. Bu degani esa, uning uchun burch hamma narsadan muhim. Men bunga ko'nikishga harakat qildim, chunki uni juda sevardim, u bilan faxrlanardim. Lekin u birdan g'oyib bo'ldi. Uni xizmat vazifasi bilan jo'natishganda, men esa qayerdaligini ham bilmasdim. Uni haftalab, oylab kutdim, hech narsani bilmasdim. Uni qayerdaligini va umuman tirikmi yo'qmi bilmasdim. U hech bo'lmasa, "Salom, men tirikman, sog'lomman, hammasi joyida" deb qo'ng'iroq ham qilib qo'ymasdi. Bu hammasidan yomon edi. Keyin birdan u qaytdi. Doimgidek yaralangan. Men uni davolardim. Hech narsa so'rab ham bo'lmasdi. Balki u biror dahshatli narsani ko'rgandir, do'stlarini yo'qotgandir. U menga hech narsa gapirib bermasdi. U nimani ko'rganini, nimani his qilgani haqida gapira olmasdi ham. Keyin bir kuni men charchadim. Uning uchun qo'rqishdan charchadim. Buni ko'tara olmadim. Max zobit emas, u o'zgargan. Ishonching komilmi? Max butunlayki zobit. Buni o'zgartirib bo'lmaydi. U faqat shunday yashashi mumkin. Chunki bu uning bor yo'g'i. Nega uni tug'ilgan kuni bilan tabrikladingiz? Men shunchaki u haqida o'ylayotgandim. Balki men tentakdirman. Max ham tentak. U ham siz haqingizda o'ylaydi. Ortimizdan agentlar quvayotgan bo'lsa ham, u xabaringizni oxirgacha eshitdi. U oxirgacha eshitdi. Men uni qanday qaraganini ko'rdim. Xo'sh, u qanday qarabdi? G'amgin.
Zara, şu yıllar mobaynida sizni boshqa yigitlaringiz bo'lganmi? Nima haqda gapirayotganimni bilasiz? Hech qanday jiddiy gap yo'q. Balki hali ham Maxni sevarsiz. Balki nonushtangni tugatarsan. Ayting, u bilan baxtlimidingiz? Max haqida aytyapsanmi? Ha, Max haqida. Boshida albatta ha. Meni ayni amaliyotim tugagan paytda yoz fasli edi va bu hammasi Angliyada bo'lgandi. Angliyada? Avval London, keyin Brighton. Bu eski kurort shahri. Sohillari, plyajlari, bozorlari. Bu shahar bizga shunchalik yoqib qolgandiki, u yerda naqd bir oy yashadik. Men uncha katta bo'lmagan meros oldim. Brightonda ikkimiz bir-birimizga u yerga yana qaytishga va'da berdik. O'zimizni kichik mehmonxonamizni ochish uchun. Lekin faqat yaqinlar va eng yaqin do'stlar uchun. Mana shunaqa orzularimiz bor edi. Ana o'shanda men Maxni sevib qolgandim. Ta'sirli. Nega qaytmadingiz? Bu shunchaki bizni orzular edi. Max zobit edi. Mehmonxona menejeri emas. Men esa adolat va halollik uchun kurashardim. Adolat bormi o'zi? Sutdami? Hozir yo'q. Hayotda-chi? O'ylaymanki, agar biror yaxshi ish qilsang, taqdirlanasan. Sen-chi? Qachon baxtli bo'lgansan? Menimcha hozir. Shu yerda. Endi dam ol.
omonda ko'rishamiz. Uchrashuvimizni boshqacha tasavvur qilgandim. Men ham. Men ko'pincha o'ylardim. Agar men sobit bo'lmaganimda nima bo'lardi deb. Unda balki biz uchrashmagan bo'lardik. Bo'lishi mumkin. Lekin senga harbiy kiyim juda yarashardi. Boshqa jang qilishni xohlamayman. Men ham. Maks! Nina, nima gap? Qandaydir odamlar. Maks, kim ular? Jin ursin. Nina, yur! Quloq sol. Tepalik orqasiga. O minorasiga qarab yuring. Keyin o'rmonga o'ng taraf bilan harakatlaning. 2 kilometrdan keyin ochiq dalaga chiqasiz. U yerda yana bitta O minorasi bor. Uni ortida qishloq yo'li bor. Yetib borganingizda Kurtga yoki Genriga qo'ng'iroq qiling. Bu yerda raqamlar bor. Sen biz bilan bormaysanmi? Yo'q, men bormayman. Men ularni ushlab turaman. Yuguring. Ham seni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Sohilda ko'rishamiz. We'll be right back.
urushda bo'lishi qanday bo'ladi? Sen shunchaki tirik qolishga harakat qilasan. Keyin o'ylay boshlaysan. Nima haqida? Hayotdagi eng qimmatli inson haqida. Sen yaxshi ko'rgan insonlar haqida. Bajarishga ulgurmagan ishlaring haqida. Butun hayoting ko'z oldingdan o'tadi. Va sen u bilan vidolashasan. Lekin ichingda bir ovoz hayqiradi: "Yo'q, yo'q. Sen hali tiriksan. Bugun emas." Nima gap? Qoching! Bugun taniqli tadbirkor Thomas Baker vafot etdi. U bilan birga qo'riqlash xizmati boshlig'i janob Nicholas Wolf ham vafot etdi. Ularni shunchaki portlatib yuborishdi. Buni kim qilishi mumkin? Bu olam juda shafqatsiz. Bugun u ancha yaxshiroq tus oldi. Aniq. Xo'sh, xursandmisiz? Sizga shunday chiroyli buyumlar olganimdan xursandmisiz? Qani bitta tishlaychi? Seni singli shunchalik qizg'anchiqki. Voy, nimalar qilyapsan? Xuddi cho'chqachani o'zisan. Menga qog'oz sochiqni ber. Nimalar qilyapsan axir? Dada, nima bo'ldi? Hech narsa, jonim, hech narsa. Hammasi zo'r, mana shunaqa. Qani turish. Men olaman. Falkner. Eshitib bo'ldingizmi? Kim gapiryapti? Seni pulga sotiladigan shaxsligini bilgan odam. Bu sizmidingiz? Yo'q, topolmadingiz. Men nima bo'lganini aytaman. Afrika yoki yaqin shartdagi qurolli to'qnashuvlar. Tanlang. Baker ikki tomonni ham ta'minlagan. Bir tarafiga bu yoqmagan. Ular Germaniyaga kelib uni jazolashdi. Siz qanday yo'l tutishni bilasiz? Eshityapsizmi? Buni qanday bajaraman? O'zingiz qaror qiling, faqat tezroq. Biror yolg'on to'qib chiqaring, siz buni boplaysiz. Bizni unuting. Men esa sizni unutaman. Tushundingizmi? Dada, yuring. La'nati. Dada. Dada.
Dada, yürü. Yürü. Память о Мартине Кадире Аугустиняке, отдавшему жизнь ради спасения товарища. Этот фильм посвящен всем погибшим, раненым и покалеченным в Афганистане солдатам и их родственникам, и всем солдатам, которые сейчас проходят службу. В память о Тони Скотте. Praying like a fool, it's been on the run. Heart's still beating, but it's not working. It's like a million-dollar phone that you just can't ring. I reached out, trying to love, but I feel nothing. Yeah, my heart is numb. I'm not afraid to die.
Студия дубляжа Central Production International Group. Режиссер дубляжа Юлия Бирюкова. Звукорежиссер Владимир Шустер. Перевод Анастасия Казанцева. Автор синхронного текста Галина Климова. Режиссер перезаписи и монтаж звука Сергей Шипоша. Менеджер проекта Андрей Немчинов. Руководитель проекта Дэвид Шафутинский. Роли дублировали: Мария Иващенко, Алексей Мясников, Владимир Антоник, Денис Некрасов, Татьяна Шитова, Александр Досевич и другие.